Hammaga do'stlar, man otim Kompot, man yangi joyga xush kelibsizlar. Sizlar eslayapsizlarmi, do'stlar? Sizlar eslayotgan bo'lishlari mumkin, lekin kimdir mani videomni qo'yyapti yoki mani ovozim eshitilyapti qayerdandir. Ha, mana shu eshitilyapti, adashmasam mani ovozim. Qishloq nima, mani videomni ko'ryapsizlarmi? Kompot, sani videoyini ko'ryapman. Qizil dumaloqda omon qolganingni ko'ryapmiz, Kompot. Вообще kulgili o'xshayapti, lekin umuman bilmas ekansan. Qishloqlarda shunaqa omon qoluvdim man qizil ko'ruvda. Nima deganingni endi san bilmaysan. Kompot, san omon qolishni umuman bilmas ekansan, выживание ni bilmas ekansan Minecraftda, Kompot, lekin. Nimaga bilmas ekanman? Nima deganinglar bu axir? Man omon qoldim-ku. Kompot, baribir zo'rroq, Kompot, biz zo'rroqmiz Alishandan. Oddiy qishloq bo'lib biz zo'rroqmiz. Nima deganinglar endi, qishloqlar, sizlar zo'rroqsizlar. Man axir shuncha omon qolish videolarini olganman. Kanalimni ko'rib chiqsanglar, вообще ko'p unaqa videolar, man bilaman hammasini. Mana sizlarga даже tasdiq qilib berganman. 3 kun omon qolganman uyimdan chiqmasdan qizil quruqdan. Kompot, baribir biz zo'rroqmiz sandan omon qolishga. Mana sani videoyini ko'ryapmiz, sani videoyingga qarab turib, вообще g'alatiroq, Kompot, san umuman bilmas ekansan. Давай bo'lmasa bahslashamiz, qishloqlar, unaqa gapirib o'tirmanglar manga. Ikkalamiz qizil dumaloq qilamiz, o'shanda omon qolishimiz kerak. Bo'ldi, Kompot, man roziman. Bo'ldi, qishloqlar, давай qurishib boshlaymiz bo'lmasa. Sizlar qurishib boshlayveringlar. Bo'ldi, bo'ldi, Kompot, biz qurishib boshlayveramiz. Qizil dumaloqni. Ha, Kompot, qara, lekin yutqizsa, biz albatta yutamiz-ku, o'shani ham inobatga olganda. He, qishloqlar, mana chap tomoni sizlarniki, o'ng tomoni maniki, to'g'rimi? Sizlar qurdinglar-ku. Ha, mana. E, asir qo'ymadinglarmi? Chiqib o'zinglarnikini osonroq qilib. Ey, Kompot, jinniroqmisan, bu yerda endi vazifalar qo'yib qo'yding, bir xil qilib kelamizgina. Ha, bu ham qizil dumaloq, bu ham qizil dumaloq. Bo'lmasa boshlaymizmi? Manga farqi yo'q, qolgan paytimizda boshlaymiz. Qanaqa yutganimizni ham bilamiz ham. Xullas, shotda to'rtta vazifalar bor. Atigi to'rttami? Ha, to'rtta vazifalar bor. Kim ushaladi birinchi bo'lib bajarib bo'lsa, qizil dumaloqdan chiqadi. Man yutdim deydi, keyin tekshirib olamiz. Bo'ldi, qishloqlar, bo'lmasa man roziman. Qizil dumaloqdan chiqib ketmagin vazifani bajarmasdan. Chiqib ketsalar biladi, man yutqizasan, mana sanga vazifalar bilan kitob. Ha, atigi to'rtta donimi? Bo'ldi, bo'lmasa man bemalol bajarib bo'laman. Manga unaqa qiyin joyi yo'q. Sizlar uchalasizlar, yana man bitta o'zimman. Bizga osonroq bo'ladi, biz yutamiz o'shaning uchun. Давай, Kompot, omad sanga. Bo'pti, qishloqlar, man ketdim bo'lmasa. Eh, do'stlar, eh, do'stlar, man bilaman-ku axir omon qolishni man yutaman-ku, to'g'rimi? O'shaning uchun boshlaymiz. O'zi qanaqa vazifalar bor ekan, qishloqlar уже. Qishloqlar уже sandiq ochyapti, tezroq bo'lishi kerak, do'stlar, to'rtta vazifa tez bajarilib bo'ladi. Bu nima bu, sandiqda? Qanaqadir lava o'rgimchak, to'g'ri, mana shu turaversin o'rgimchak, to'g'ri endi. Lava pishini и birinchi vazifa алмаз topish. O, namuncha oson vazifa endi, do'stlar. Namuncha oson vazifa qilib qo'yishdi menga: алмаз topish, ikkinchisi xazina topish. Nima bu yerda xazina bor, uchinchisi uy qurish, to'rtinchisi golem yaratish. Ну, uncha qiyin narsasi yo'q, lekin xazinani qayerdan olaman? U qishloqlar nimadir qilishyapti уже. Давай, qishloq, san алмаз topishni boshlayvergin, man qarab turaman, balki man uy quraman. U qishloqlar boshlayapti tezroq vazifalar bajarish. Man hali daraxt olganim yo'q. E, daraxt endi bu ba'zi do'stlar, eslab qolinglar. Qayerdadir omon qolayotgan bo'lsanglar, albatta birinchi bo'lib daraxtdan boshlanglar. Chunki eng kerakli narsa o'zi daraxt. Кирка qilish uchun доска lar, cho'plar. O'shaning uchun доска dan верстак lar qilamiz и cho'plar ham qilamiz. Ana, bo'ldi, do'stlar, man алмаз topishim kerak. Алмаз topishga hali vaqtli. Chunki man кирка qilishim kerak. Кирка dan keyin boshlaymiz sekin qazishni. O'zi bu yerda алмаз bormi yoki yo'qmi, qizil kurudan chiqish mumkin emas-ku. Ha, lava nima kerakligini tushundim, do'stlar. Generator bu o'ziniki qilsa bo'ladi-yu. Давай qilib ko'ramiz ham. Oson narsa. O, boshlaymiz. Уголь bor ekan. Уголь juda ham zo'r, lekin уголь hozirchalik menga kerak emas. Уголь menga kerak emas, do'stlar. Menga temir kerak. Op. Nima? Алмаз, уже алмаз topib oldim. Даже temir ham bor ekan bu yerda. Mana qizil dumaloq. Ular o'sha qishloqlarniki, o'shaning uchun u yoqqa chiqish mumkin emas. Yana алмаз topdim, do'stlar. Namuncha oson ham. Temirlar ham topdim, temirlar ham menga juda ham kerak bo'ladi golemlar qilishga. И давай bo'lmasa toshli bunaqa кирка qilamiz. Temirli кирка. Давай, давай qazaveramiz, qazaveramiz. И man albatta pechka qilishim kerak, chunki pechkadan man temir eritishim kerak. Kerak-ku axir. И алмаз ni кирка qilishim kerak albatta. Алмаз lar bu yerda ko'p ekan, алмаз lar. Давай, давай, давай. Qaziymiz, qaziymiz. Mana yerda yana алмаз lar bor ekan. Generator булыжник qilsammikan deyapman. Oh, уже печка lar qo'yib olishibdi-yu, печка bersak, mana yoqqa mana pechka qo'yishim kerak tezroq. Qishloqlar uchta o'shaning uchun tezroq ishlashyapti ular. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Mana qishloqqa o'xshab mana печка ni qo'yib oldim. Уголь qo'yamiz, и albatta temir qo'yishimiz kerak u yoqqa. Shuning uchun bu yoqdan temir olamizda. Menga temir kerak bo'ladi, chunki temirli кирка bo'ldi. И menga golem albatta kerak bo'ladi. Men omon qolishni bilgan, do'stlar, qancha man omon qolganman, qishloqlar bilmaydi mani ham. Xo'p, алмаз topish, алмаз topdim. Xazina topishim kerak hali. И uy qurish uchun ham topishim kerak bloklar. Давай, bo'lmasa generator булыжник qilamiz. Bu yoqqa lava, bu yoqqa lava qo'ydim. To'g'ri o'xshatdim deymanda, chunki, do'stlar, lava manda bitta ron yo'q, bo'lib qolmasa bo'ldi. Bitta bunaqa qilamiz, булыжник borda bo'ladi, lekin булыжник o'rniga obsidian bo'lib qoldi. Nima bo'ldi, do'stlar, man tushunmadim, nimaga o'xshamadi? Hobbo, generator булыжник o'xshamabdi, do'stlar, obsidian bo'lib qoldi. Shunaqa edi, nimaga noto'g'ri bo'lib qoldi? Shunaqa edi, qishloqlar уже nimadir qilishyapti. Kompot, taslim bo'l, ha, taslim bo'lmay yana borib qollaring, qishloqlar. Mana sizlarga, olinglar, olinglar, daraxtli кирка ni kerak bo'lib qoladi sizlarga. Kompot, mana senga алмаз olsin. Nima? Алмаз qanaqa алмаз? Уже алмаз topib bo'ldinglarmi? Obbo, алмаз topib bo'lishdi уже, mana алмаз topdim, lekin алмаз olishim kerak. Uning uchun menga кирка kerak bo'ladi yaxshiroq. Давай, bo'lmasa o'shaning uchun скрафтить qilamiz o'zimga кирка temirli. Ana endi man endi алмаз ni olsam bo'ladi. Алмаз ni кирка скрафтить qilishim kerak albatta. 3 ta алмаз kerak bo'ladi menga uchun. Tezroq bo'lishim kerak, tezroq bo'lishim kerak. To'rtta vazifa tez bajariladi. Uy qurishim kerak. Uy qurish uchun man bloklar olishim kerak. Lekin menda generator булыжник umuman o'xshagani yo'q. O'shaning uchun man daraxt ekib qo'yaman, bloklar olish uchun, daraxtlar olish uchun саженцы ekib qo'yaman, lekin qanchada o'sib chiqadi u bilmadim. U tezroq bo'lgani yaxshiroq edi. Man алмаз ni кирка qilib turaman uning uchun. И давай boshlaymiz наконец ish qilishni bu алмаз ni кирка dan. Ishi yo ishi hozirchalik qilmagan ishi sal keyinroq qilaman. Uy qurayotganimda oboramiz u kerak emas narsalarni и bu yoqqa uy qurishni boshlaymiz. Bo'zimni bloklarimni man golemni oxirida qilaman, o'shaning uchun bu yerdan uy qurishni boshlayveramiz. Hozirchalik o'xshaydi, lekin, do'stlar, manda judayam, judayam kam bloklar bor uy qurishga. Uncha katta mana shunaqa размер da yetadi u. Mana shu ikkitagina eshik qo'yib qo'yaman, bo'ldi, chiroyli bo'ladi, угловой eshik bo'ladi, burchadagi dumaloq qizil kiruvda. Ha, bo'ldi, ana hamma narsani qildim. Xazina topishim kerak axir, do'stlar. Bu yoqqa daraxt ekib qo'yamiz, tezroq o'ssin deb. Oho, qishloqlar уже нормальный uy qurib qo'yibdi. Man uy qurganim yo'q hali, endi bitta ikkita blok qo'ydim ham. Man xazina topishim kerak, bu yerdan xazina qidiraman bo'lmasa, do'stlar. Давай, xazina topganimda videoni yoqaman sizlarga. Nima bo'ldimi? Mana shumidi endi namuncha ne bo'ldi, xazina topib bo'ldim. Mana shu xazinam, ha, mana bu xazina, изумруд lar. Oho, изумруд lar bor ekan bu yerda, bloklar bor ekan, manga judayam kerak bo'ladi bu bloklar, o'shaning uchun o'zim bilan olib olaman. U granatalar bor ekan. Hozir, to'xtanglar, to'xtanglar, bu sandiqni olaman. Ko'm ko'k rang ekan, алмаз ga o'xshagan, chiroyli ekan, o'shaning uchun o'zim bilan olaman. Ey, qishloqlar, shu yerdamisizlar? Mana qaranglar, mana narsam, mana olinglar, granata kerakmi sizlarga? Kompot, nima bu? Nimaga u qishloqni yo'q qilding? Minus bittasi bo'ldi, endi ikkalangiz ishlaysizlar. Keyin bir baribir nohaqlik, do'stlar, o'shaning uchun man tezroq bo'lishim kerak. Man uy qurmoqchi edim, golem qilsammikan hozir? Golem uchun manga yana temirlar kerak bo'ladi, temirlarni man eritishim kerak hali, o'shaning uchun temirlar olaman. Уголь juda ham ko'p chiqyapti, lekin manga hozir temir kerak bo'ladi и manga булыжник kerak, do'stlar. Булыжник manda qolmadi ham desam ham bo'ladi, chunki generator булыжник ani ichib qo'ydim. Man umuman qila olmadim generator булыжник ani, qayerdadir obsidian bo'lib qoldi. Hammasini to'g'ri qilgan bo'lsam. bo'lsam, man, he, mayli, hamma narsa, hamma руда ni уже bu yerda qazib bo'ldim, boshqa chiqmadi mana shu yerdan. Va уже qurib bo'pti, qishloqlar, tezroq bo'lish kerak. Mana ollaring yana kamonni. A, Kompot, nima bu? Kamon deyiladi bu. Syurpriz deyiladi kompotdan. Булыжник, булыжник 23 dona yerdan qo'ymoqchiman, yerga qo'ymoqchiman buni. Menga ham otishyapti. Men ham ular yerga qo'ymoqchiman. Cho'p, ha, cho'p tushyapti daraxtdan ham. Давай, давай, булыжник bekor yerga ishlatdim deyman. Tomga qursam bo'lardi, qachon devorga qursam bo'lardi, yer qovursa bo'lardi-ku. Ey, mayli, mayli. Hamma cho'plar tushyapti. O'shaning uchun bu yoqqa sandiq qo'yamiz. И bu yoqqa ham sandiq, и bu yoqqa верстак qo'yamiz. Albatta, men yutishim kerak pechka уже. И bu yoqqa уголь qo'yamiz. Eritib turish uchun. Keyin men golem qilishim kerak-ku. Golem ham qilib turaman. Golem qilish oson narsa o'sha. Menda bo'ldi. Hamma narsa tayyor. Булыжник ham bu yoqqa qo'yamiz. Булыжник larni qo'yib chiqamiz devorni qilib. Oho, Bo'ldi, biz xazina topsak bo'ldi, Kompot. Xazina topsak, biz yutamiz. Qanaqa yutasizlar? Golem qilishlar kerak. Golem qilib bo'lganmikin ular? Obbo, obbo, tezroq bo'lishim kerak, do'stlar. Nam tez harakat qilyapti, ular ko'proq, o'shaning uchun tezroq harakat qilyapti. Opa, temir paydo bo'pti. Mana bu temirdan hozir temir qilamiz. Temirli blok и eshik qilib qo'yamiz. Mana uchta, lekin menga ikkita yetarli. Bunaqa uch burchak burchagida qo'yib qo'yamiz. Dumaloq kruni, do'stlar. O'shaning uchun bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Yana man tom qilishim kerak hali. Bloklarni эконом qila qoling, do'stlar, chunki bloklar manda juda ham kam. Xo'p, endi bloklarni qo'yib qo'yamiz, tomini yopib qo'yamiz. Maksimal эконом qilishim kerak, bu yoqqa qo'yishim kerak emas. Man keyin yerni ishlatishni ham boshlayman, chunki menda булыжник lar umuman qolgani yo'q, umuman kam qoldi menda булыжник lar. O'shaning uchun man endi yerdan quraman endi, do'stlar, uzr so'rayman sizlardan. Qishloqlarniki undan battar chiqyapti-yu, yerdan quraman endi. Ichiga kirib olishim kerak bu eshikni. Qayin qochib, buni biz olishim kerak, sal tashqariga chiqib olay, o'shandan удобный roq bo'ladi manga qurishga. Hop, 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 уже xazina topsa bo'ldi, do'stlar. Golem qurib bo'lganmikan ular? Yo'q, man yutqizsam bo'lmaydi. O'zim kanalimda, o'zim videoyimda o'zim yutqizsam bo'lmaydi, do'stlar. Xazina topsam bo'ldi deydi. Xazina topish axir osonku, golem qilishim kerak. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana xazina adashmasam. Obbo, уже bo'lishi kerak tezroq. Uy qurib bo'ldim man, golem qilishim kerak endi. Давай tezroq, temir, temir, bu yoqqa temir, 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 bu yoqqa tezroq. Hoppa, temir ham скрафтить qildim. Mana ровно temir yetyapti, o'shaning uchun tezroq golem. Hay, obbo, yana noto'g'ri joyga qo'yib qo'ydim. Temir qo'yamiz и qovoy ham bor manda. И oppa, golem tayyor bo'ldi. Endi man golem qilishgani yo'q, qishloq qilishadi, sekin bu yerdan chiqsam ham bo'ladi. Man yutdim, do'stlar, man yutdim, man yutdim. Qishloqlar, nima gap endi sizlarda? Qani qishloqqa? Hay, Kompot, yutqizding. San qizil tomondan chiqib ketding. Hey, qishloqlar, qanaqa qilib yutqizaman? Man hammasini qilib bo'ldim уже. Man yutdim, man yutdim, man hamma vazifalar bajarib bo'ldim. Nima? Hamma vazifalar bajarib bo'lding? Nima deganing bu, Kompot? Unaqa muhim emas-ku, qanaqa qilib bajarding? Ha, biz golem qurganimiz yo'q, xazina topganimiz yo'q. Nima qolsang, Kompot? Mana алмаз lar bor bu yerda, hamma narsalar bor, hamma narsa topdim. Golem, uy, алмаз, to'xta, tajriba qochib turgan. Tajriba o'zimga olay, tajriba ana bo'ldi. Oh, Kompot, qanaqa qilib yutding? Man tushunmadim. Qishloq, mani bilmaysan, mani bilmaysan. Har doim yutaman-ku axir, do'stlar, to'g'rimi? Qishloq, omon qolishi sandan ko'ra yaxshiroq bilaman. 3 ga 1 o'ynadim, hammanglarni yutdim. To'g'ri, qishloqni yo'q ko'rdim, uzr so'rayman, lekin baribir man yutdim. Tan olgin endi, man zo'r omon qolaman-ku. Generator bo'lishga lekin sanda o'xshamabdi. O'xshamadi, sizlarda ham qildinglarmi? Xuddi shunaqa ekan, sizlarda mana ham xuddi shunaqa qildim, o'xshamadi. Kompot, bundan o'tdi zo'r olgan. Зато man yutdim. Bunaqa vazifa yo'q edi generator bo'lishni qilishga. Bo'ldi, tan olgin, qishloqim, man yutdim-ku, bo'pti, do'stlar. Biza bugun qishloqi bilan qizil dumaloqda bahslashdik. Xullas, битва qildik, urushdik. Bo'pti, sizlar bilan xayrlashishim kerak. Like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarni kuzatishga davom etinglar. Sog' bo'linglar.